Chilonzor tumanidan uy qarayotgan akalarimiz, opalarimiz diqqatiga! Chilonzor tumani Bunyodkor stadionining yonginasida, Hozirobod masjidi qo'shnisi bo'lmoqchi bo'lsangiz, bitta zo'r kvartira ham sotuvga chiqib ketyapti. Mana shu yo'lni yuzidan 50 metr kirganimizda bitta shu uy обзор ni qilib beramiz. 3-qavatda joylashgan. Qani, ketdik. 65 kvadrat bo'lsa ham, uyimiz ham планировка si juda ham chiroyli tushyapti. Videoni oxirigacha ko'rib, layk bosib, ulgurib qolmasangiz bo'lmaydi. Asosiy eshigimizdan kirganimizda o'rta koridorimizni ko'rib turibsizlar. Kirishimiz bilan eshigimizni ro'parasida chiroylikkina bitta zalimizga ko'zinglar tushadi. Remont holatlari ham chiroyli holat turibdi. Xohlasangiz olib turib, o'zingizni xohishingizdek boshqatdan restavratsiya qilib, освежить qilib olsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz olib turib, shunday yashaysiz ham, tayyor holat turibdi. Zalimizni ro'parasida bolalar uchun yotoqxonasini ko'rib turibsizlar. Bolalar yotoqxonasini yon tarafida esa alohida kattalar uchun yotoqxonamiz tushyapti. Ko'rsangiz bo'ladi, 65 kvadratdan iborat раздельный holatda санузел, hammom, hojatxonalar bilan birgalikda. Ayollarni sevimli xonasi bo'lgan oshxonamiz aynan shu yerga tushyapti, ko'rsangiz bo'ladi. Hozirgi paytda dollar so'ralyapti. Ну, inshaalloh kelishtirib qilib beraman deyaptilar. Uy egalariga telefon qilsanglar, haqiqatdan tushunadigan yaxshi inson. Ozgincha bir ikki so'm yetmay qolsa, o'sha qilib berishiga ham gaplashib yuboraman deyaptilar. Haqiqatdan aytamanki, tushunadigan inson ekanlarda. Oshxonani bu yoq tarafini ko'radigan bo'lsak, balkon bo'lyapti. Mana, ko'rsanglar bo'ladi, qadrdonlar. 3-qavatda joylashgan, mashina qo'yishdan, bolalar maydonchasidan hech qanaqa muammogarchilik yo'q. Tez-tez ulgurib olib qoladigan joylar. Telefon nomeriga telefon qilinglar, ulgurib qolinglar.